Yulduzli turlar. O'zbek yozuvchisi Pirimqul Qodirov qalamiga mansub tarixiy roman. Bu asarni men ilk marta maktab adabiyot darsliklarida o'qiganman. Yillar o'tib, ulg'ayib bu asarni yana bir bor o'qiganimda Yulduzli turlar mening eng sevimli asarim qatoridan o'rin oldi. Asarda Movarounnahrdek ulkan saltanatning parchalanib ketishi, buyuk tarixiy shaxs Sahiriddin Muhammad Bobur hayoti haqida so'z yuritiladi. Asar muallifi Pirimqul Qodirov Yulduzli turlar ustida qariyb 10 yil ish olib bordi. Albatta, tarixiy roman yaratish yozuvchidan juda katta mehnat talab qiladi. Adib Yulduzli turlar asarini yaratishdan avval tarixni chuqur o'rganib, Boburnoma va Humoyunnomani asos qilib oldi. Asardagi asosiy voqealar: Boburning otasi Umar Shayx Mirzoning tasodifan bevaqt olamdan o'tishi, Boburning Andijon taxtiga o'tirishi, Boburning bir necha marta Samarqand uchun bo'lgan janglarda goh g'olib, goh mag'lub bo'lishi, Boburning bir tomondan Shayboniy xon, bir tomondan taxt uchun kurashayotgan sotqin beklar o'rtasida qiyin ahvolga tushib qolishi, ilossiz qolgan Boburning 300 nafar askari bilan Afg'onistonni qo'lga kiritib, u yerda o'zini shoh deb e'lon qilishi, katta qiyinchiliklardan so'ng ulkan Hindiston o'lkasini qo'lga kiritilishi va Boburiylar sulolasiga asos solinishi bayon qilingan. Asarni o'qir ekansiz, bosh qahramon Boburga xos bo'lgan jihatlarni adib o'zgacha mehr, hurmat va ehtirom bilan tasvirlaganini ko'rasiz. Hatto u yengilib, sarson-sargardon yurtma-yurt kezib, holi tang holatda ham katta bir yurak va umid bilan o'zgalarni ruhlantira olganligi o'zgacha ruh bilan ifodalangan. Ayniqsa opa-uka, Xonzoda begim va Bobur, ota-o'g'il Bobur va Humoyun, do'sti Qosimbek bilan o'zaro munosabatlari hurmat va ehtirom bilan ifodalangan sahnalari hozirgi yoshlar uchun ham ibrat bo'la oladi. Asar faqatgina Bobur hayotiga bag'ishlanmay, balki oddiy qora xalqning kechmishlarini ham tasvirlab bera olgan. Asar quvalik oddiy dehqon farzandi bo'lgan Tohir va Robiyaning sevgi qissalari bilan boshlanadi. Yulduzli turlar nihoyasini ham adib juda ta'sirli ifoda qilgan. Bobur hazratlarini ota sifatida kasal yotgan farzandi uchun jonini fido qilib, uning tuzalishi uchun Allohga iltijo qilishi va Xudoning qudrati bilan o'g'li tuzalib, o'zi kasal bo'lib qolish sahnalarini o'qir ekansiz, beixtiyor ko'zingizga yosh kelib, har qanday insonning yuragi junbushga keladi. Bobur garchi Amur Temur davlatini qayta birlashtira olmagan bo'lsa-da, Hindistonda tinch va osuda hayot tarzini davlatini tuzishga muvaffaq bo'ldi. O'z mulkida boshqaruv tizimini mustahkam tutib, uni mohirlik bilan idora qildi. Bu o'lkani 332 yil davomida mahorat bilan boshqargan buyuk sulolaga asos soldi. Har gal ushbu asarni qo'limga olganimda, kitobxonlar uchun tavsiya jarayonlarida tariximizda yashab o'tgan buyuk shaxs, shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Bobur hazratlarining butun hayoti ko'zimdan o'tadi. Mana shunday mard, oqil, ilmga oshifta, ajdodlariga sadoqatli, go'zal xulqli inson aynan mening ona diyorim Andijon farzandi ekanligi insonda faxr, g'urur tuyg'usini uyg'otadi. Ushbu tarixiy asar Yulduzli turlar asarini men ko'proq yoshlar o'qishini tavsiya etib qolaman. Musofir yurtda Bobur Mirzoni shoh bo'lsa ham doimo vatan sog'inchi, vatan tuyg'usi bilan yashashi insonda, ayniqsa yoshlarda vatanparvarlik tuyg'usini jo'sh urtiradi. Ona vatanini, ona yurtini sevishga chorlaydi. Aziz kitobxon, ushbu asarni o'qib siz Boburiylar saltanatiga, Temuriylar saltanatiga sayohat qilasiz, Zahiriddin Muhammad Bobur hayoti bilan yaqindan tanishasiz. Ishoning, ushbu asar sizning eng sevimli asaringiz, Bobur Mirzo esa sevimli qahramoningizga aylanib qoladi. Barchangizga maroqli va yoqimli mutolaa tilab qolaman.